Bismillah deb niyat qilaman, yoqsa kanalga obuna bo'lasiz. Kelishdikmi do'stim? Bismillah. Ushbu videoni ko'rayotgan ko'zlaringiz jannatda Allohning jamolini ko'rsin. Sizning zurriyotingizda hech yo'g'i Baytullohning bo'lajak imomlari chiqsin, hofizi Qur'onlar chiqsin. Jannatlarda boshingizga toj kiydiradigan farzandlardan bo'lsin. Ey do'stim, ushbu kanalga obuna bo'lgan insonlar jannatga obuna bo'lsin. Niyatlarning go'zalligini qarang. Bismillah deb yozayotgan insonlarni 10 yelkasidagi farishtalar savob daftarlarini to'ldirib tashlasin-da. Qarang do'stim, ota-onangizni tug'ilgan kunlari yaqin, do'sti birodaringizni tug'ilgan kunlari yaqin. Nima hadya qilishni bilmayapsan? Men sizlarga ajoyib taklifni bildiraman. Qaranglar turnishini. Ka'ba naborimiz nihoyatda haybatli holatda bo'ladi. Buni olgandan keyinchi quvonch ko'z yoshlari ila qarshi oladi. Hattoki subhanalloh dushmaningizga hadya qilsangiz ham siz namozlarida sizni eslaydigan bo'lib qoladi-da. Xullas naborimiz sizning nomingizdan, jannatiy birodarim, sizning nomingizdan O'zbekiston hamda Rossiya bo'ylab yetkazib berish xizmatlari mutlaqo bepul. Shunchaki +7 kodi bilan 953 159 96 06 raqamlariga WhatsApp tarmoqlari orqali murojaat qilsangiz, naborlarimizni narxini, rasmlarini sizlarga tashlab beramiz, ma'qul kelganini olasiz. Ahlan va sahlan.